Kuzatuvchilar Gulnora Karimovaning prezident Shavkat Mirziyoyevga ochiq murojaat qilib ozodlik evaziga 686 million dollar taklif qilganini chorasizlik deya baholamoqda. Bungacha Gulnora Karimovaning o'g'li Islom Karimov BBC'ga bergan intervyusida qo'llarida O'zbekiston hukumatida ishlayotgan yuqori lavozimli mansabdorlarni fosh qiluvchi materiallar borligini aytgandi. Lekin biz hukumatdagi har bir vazir va ko'plab odamlar, xususan kuch tizimlaridagilarning loyihalari bo'yicha hujjat tayyorlayapmiz. Gulnora Karimovaning qizi Imon Karimova Instagram sahifasida onasining prezident Shavkat Mirziyoyevga yozgan ochiq murojaatini joyladi. Rus tilida yozilgan ushbu maktubda u o'z oilasi va sog'lig'ini saqlab qolish maqsadida munosib shartlar evaziga hukumat bilan murosaga borishi mumkinligini ma'lum qilgan. Munosib shartlar asosida oilamizning Shvetsiyada muzlatilgan so'nggi pullariga bo'lgan har qanday da'vodan voz kechishga tayyorman degan u. Gulnora Karimova o'zini ochiq sud qilmasdan ishni yengillashtirgan holda yopish evaziga O'zbekiston hukumati hisobiga 686 million dollar o'tkazilishiga qarshilik qilmasligini bildirgan. Nihoyat arzim eshitilishidan umidvorman deb maktubini boshlaydi Gulnora Karimova. U ko'p yillar davomida qamoqxonadan qamoqxonalarga ko'chaverib, mushohada qilish va tushunib yetish uchun yetarli vaqti bo'lganini yozgan. Karimova ayni damda unga nisbatan yana bir jinoiy surishtiruv ish boshlanganini va u protsessual kodekslarga zid ravishda xatolar bilan olib borilayotganini ta'kidlagan. Gulnora Karimova 2017-yildan boshlab undan olib qo'yilgan 1 milliard 200 million dollarlik mol-mulk moddiy zararni qoplash sifatida qayd qilinmaganini alohida ta'kidlagan. U bolalari propiskadan o'tgan va qonunan olib qo'yish mumkin bo'lmagan uy ham musodara qilinganini, o'zi va farzandlarining hujjatlaridan tortib boshqa shaxsiy buyumlarini ham ololmayotganidan noligan. Shavkat Mirziyoyevga o'zi yaxshi tanigan ikki farzandining onasi sifatida murojaat qilayotganini aytgan Gulnora Karimova sog'lig'iga jiddiy putur yetgani va zudlik bilan operatsiyaga muhtojligini urg'ulaydi hamda ozodlikka chiqarilishini so'raydi. Gulnora Karimovaning o'g'li Islom Karimov 2017-yil BBC'ga bergan suhbatida o'zlarida O'zbekiston hukumatidagi mulozimlarga nisbatan kompromat materiallar borligini aytgandi. Men otlarini hozir aytib o'tirmayman, lekin biz hukumatdagi har bir vazir va ko'plab odamlar, xususan kuch tizimlaridagilarning loyihalari bo'yicha hujjat tayyorlayapmiz. Asli ularning ko'pida bundan-da ko'p pul bor. 2, 3, 4 milliard va hokazo. Lekin buni hech kim gapirmaydi. 2 milliard, 3, 4 и так далее. Но никто об этом не говорит. Fransiyada istiqomat qilayotgan tahlilchi Kamoliddin Rabbimov Gulnora Karimovaning injiqliklari foyda bermagani uchun pul taklif qilayotganini aytadi. Gulnora Karimova oldin injiqlik qilib ko'rdi, kompromatlar borligini aytdi, biroq natija bo'lmadi. Karimova holatidagi vaziyatning xavfsizligi shundan iboratki, unga nafaqat hukumatdagilar, balki Gulnoraning o'z oilasidagilar ham qarshi va unga ishonishmaydi. Yaqinlari Gulnorani nazorat qilish imkonsiz ekanligini, u istagan vaqtda istagan narsani gapirib yuborishi mumkinligini yaxshi biladi, deydi Kamoliddin Rabbimov. Tahlilchiga ko'ra, Gulnora Karimova vaqt uning zarariga ishlayotganini bilib turibdi. Bu ketishda fursatni boy berishini his qilyapti. Shuning uchun ham hukumatga ozodligi evaziga pul taklif qilayotgan bo'lishi mumkin. Kamoliddin Rabbimovning aytishicha, Gulnora Karimova o'zidagi bor pulni taklif qilmayotgani ehtimoli yo'q emas. U O'zbekistonning iqtisodiy murakkab sharoitda ekanligini bilgan holda boyliklardan ma'lum qismini hukumatga taklif qilmoqda. Gulnora Karimovaning boyligi aslida qanchaligini hukumat tor doiradagi odamlar bilishi mumkin, deydi u. O'zbekistonda Gulnora Karimovaga nisbatan jinoiy uyushma tarkibida tovlamachilik, byudjet mablag'larini talon-taroj qilish va chet el davlatlarida jinoiy daromadlarni legallashtirish kabi jinoyatlarni sodir etganlikda ayblanib, bir necha mahkama ochilgan. 2015 va 2017 yilgi sud qarorlari bilan Gulnora Karimova jami 15 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Karimova ustidan so'nggi sud shu yilning 8-yanvarida boshlangan.